Salom, aziz hurmatli yaqin ko'ruvchilari, haftaning eng muhim yangiliklariga xush kelibsiz. Men Abdulhanon Arsalon. Bugun panshanba milodiy 2022 22 desember va hijri shamsi 14-1 biri jaddi. Badaxshonning Voxon qismida mavqiyat topgan ipak yo'li qurilishi sarvi bo'ldi. Badaxshon viloyatining Ishkoshim tumanidan Pomir yaqinidagi Shovar ko'taliga qadar uzaygan ipak yo'lining sarvi ishlari yakunlandi va tezlik bilan qurilishi boshlanadi. Solangda yong'in yuz berishi oqibatida yaralı va jon berganlar soni chammasi 39 kishiga bordi. Oba Favoidi vazirligining so'zlovchisi Mavlaviy Hamidulloh Mesboning ma'lum qilishicha, bu haftaning yakshanba kechasi soat 9 atrofida bir tonkar alov oldi. Natijada chammasi 9 kishi jon berib, yana 30 kishi yaralangan. Hozir Solang shoyoli tozalangan va ikki tomon motorlar uchun yo'l ochiqdir, borib kelish mumkin. Bosh vazir idora o'rinbosari Mavlaviy Abdusalom Hanafi o'zining bir bayonotida ayollar haqlari bo'yicha Islom dini ayollarga bergan haqni Islom amirligi ta'min qilish mutahiddir deb aytgan. Havo kuchlari umumi qo'mondoniga ko'ra 2 uchma qaytadan tuzatganlar. Milliy defo vazirati havo kuchlari umumi qo'mondonining aytishicha, texniki va mas'ullarning kecha kunduz zahmati bilan 2 uchmoqni qaytadan faoliyatga olib kelganidan xabar bergan. Bu yilning o'zida 300 ton quruq meva Yevropa va Osiyolik ulkalarga yuborilgan. Abobil xususiy shirkatiga ko'ra, bu yilda 300 ton quruq meva 10 million afg'oni evaziga Yevropa va Osiyo ulkalarga yuborilgan. Tashqi ishlar vazirat boshlig'i Mavlaviy Amirxon Muttaqi Kobuldagi Iron elchixona o'rinbosari Husayn Murtazavi va Iron diplomatlar davlati va xususiy ayrim yetkirmalar mas'ullari bilan uchrashgan. Bu uchrashuvda ikki ulkaning o'rtasidagi farhangi va mazhabidan tashqari iqtisod va tranzit bo'yicha ham aloqalari borligi va bu to'g'rida faoliyat qilish bo'yicha bahs qilishganlar. Bag'landa 20 kilometr yo'l qurilishi boshlandi. Bag'lan viloyati markazi Bag'langa tegishli Mangal tumani va Ko'kchinar mahallasida 20 kilometr yo'l qurilishi boshlangan. Oma manfaatlar o'rinbosari Abdul Karimov Fotiga ko'ra, kelajak yilda bu viloyatning Kapar va Kan nomli yo'llari ham quriladi deb aytgan. Jovuzjonda Turkiston nomli fabrikasi mas'ullariga ko'ra, kundalik suratda 12 ton kunjut yog'ini tavlid qiladi. Tavlid bo'lgan kunjut yog'i ichki bozordan tashqari xorij ulkalariga ham yuboriladi deb aytgan. Foriya bo'liyatida bir yigit motor tuzatgan. Mahalliy manbalarning guzorishlariga ko'ra, Foriya bo'liyatida bir yosh yigit o'zining shaxsiy imkoniyati bilan bir motorni tuzatgan. Hafta yangiliklari bir haftaning eng muhim xabarlarini sizlarga inkos beradi. Yaqin yetkirmasidagi hamkorlar sizlarga masala oz bo'lgan axbor va videolarni tarqatish uchun harakat qiladi. Sizlarni Yaqin Media nomi bilan bo'lgan barcha ijtimoiy tarmoqlarimizga chaqiramiz. Yana haftagacha barchangizni Allohga topshiramiz. Xayr, amon qol.